Assalomu alaykum sevimli Qisqichbaqa burchlarim. Men Mila Davlatova va bu sizning 2021-yil Avgust oyi uchun Munajjimlar Bashoratingiz. Va nihoyat endi oylik horoskoplaringizni chiqarishni boshlayman inshaalloh. Lekin men hozirda yangi kanal ochish va o'sha kanalda davom ettirishni rejalashtiryapman. Afsuski planetalarning hozirgi holatlarda turishi bunga imkon bermayapti. Chunki bilasiz, Saturn va Uranning kvadrat holati hammamizni qiyin ahvolda tutib turibdi. Yaqinda Saturn Quyoshga qarama-qarshi holatga o'tadi. Bu ham qiyin holatlarni keltirib chiqaradi. Shunday bo'lsa-da, harakatda davom etamiz. Meni kanalimga obuna bo'lishni unutmang, iltimos. Klass bosib, kommentariya ham yozing. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni Ascendent burjingiz bo'yicha ko'ring. Agar Ascendentingizni bilmasangiz, mening Natal karta va Ascendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Astro konsultatsiya olmoqchi bo'lganlar Telegram kanali orqali murojaat qilishingiz mumkin. Demak, avgust oyida nimalar sodir bo'ladi, bir ko'rib chiqaylik. 8-avgustda sizning 2-chi uyingizda daromad manbai, mablag'lar, daromadlar va qadr qimmatlar sektorida yangi oy chiqadi. Bunda sizga mablag' va daromadlaringiz keladi yoki yangi ishga kirasiz. Kasbingizni o'zgartirasiz balki, yangi daromad manbaini topasiz, ishingizda yangi loyihani boshlaysiz yoki pul bo'yicha yangi rejalar tuzishni boshlaysiz. Pul topishning yangi yo'liga o'tasiz, ishda yangi yo'nalishga o'tishingiz ham mumkin, o'z kadringizni oshirasiz. Shuningdek, qimmatbaho xaridlar qilishingiz mumkin. Bilmayman, uy joy yoki avtomobilni sotib olasiz. Ikkinchi uy talantlarni ham bildiradi. Demak, siz o'z talantlaringizni rivojlantirasiz, lekin ushbu yangi oy sizning ovqatlanish tarzingizga ham e'tibor berishingiz kerakligiga ishorat etadi. Qisqichbaqa burchlarim avgust oyida Mars sizning 3-chi sektoringizda turadi. 3-chi uy ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil aka-ukalar, qarindoshlar, texnika, transport sektoridir. Demak, siz avgust oyida ushbu mavzular bo'yicha kuch va energiyangizni ko'proq sarflaysiz. Muloqotlar, tanishuvlar va qisqa sayohatlar ko'p bo'ladi. Balki opa-ukalaringiz yoki qarindoshlaringiz bilan qayergadir ketasiz. Lekin yoningizda doim bitta ayol bo'ladi. Bu o'rtog'ingiz yoki singlingiz bo'lishi mumkin, chunki Venera ham 17 avgustgacha 3-chi uyingizda turadi. Mars shikastlanish, yiqilish yoki travma olishni bildiradi. Bunda opa-ukalaringiz ehtiyot bo'lishsin. Mars qonni, temperaturani, kuyish yoki skalpelni timsol etadi. Tushundingiz-a? Yaxshisi energiyalaringizni opa-ukalaringiz bilan sayohatlarga sarflashingizni maslahat beraman. Chunki Mars ular bilan janjalni ham berishi mumkin, e'tiborli bo'lasiz. Zotan hozir Mars Yupiterga qarama-qarshi holatda turibdi. Bunda o'pkani asrang, tana temperaturasi ko'tarilishi mumkin. Shuningdek, yong'inlar chiqishidan ehtiyot bo'ling. 12 avgustda Merkuriy ham 3-chi uyingizga kiradi. Bunda sizning qandaydir hujjatlarni to'g'irlashingiz kerak bo'ladi yoki qandaydir kurslarga yozilish mumkin. Haydovchilik guvohnomasi olish uchun o'qish mumkin, masalan, yoki ish bo'yicha malaka oshirish o'qishlarida o'qib olishingiz mumkin. 17 avgustda Venera endi sizning 4-chi uyingizga yashash joy, oila, ota-ona, ko'chmas mulk va ko'chishlar sektoriga kiradi. Venera go'zallik, pullar va sevgi planetasi. Demak, bunda siz uyingiz uchun yoqimli xaridlar qilishingiz mumkin. Yoki uyingizni bezatishga, kosmetika qilishga va uyga go'zallik olib kelishga kirishasiz. Ehtimol oilada qandaydir ziyofat yoki tug'ilgan kun bo'ladi va mehmonlar keladi. Shirinliklar pishiriladi. Uy-joy yoki oilangiz bilan bog'liq yoqimli xabarlar keladi. Shuningdek, Venera tanishuv va romantik uchrashuvlarni bildiradi. Bunda siz o'z uyingizdami yoki uyingiz atrofidami yoki tug'ilib o'sgan joyingizda kim bilandir tanishib qolishingiz mumkin. Uran ko'pdan beri sizning 11-chi uyingizda. Do'stlar, kollektiv, guruh jamoalar, ijtimoiy tarmoqlar, internet sektorida turibdi. Uran bu kutilmagan hodisalar va syurprizlar degani va 20 avgust kuni Uran retrograd holatga o'tadi va deyarli 5 oygacha, 15 yanvargacha orqaga harakatlanadi. Demak, endi siz do'stingizni yo'qotishingiz mumkin. Masalan, birgalikda biror ishlarni qilgan bo'lsangiz, endi siz do'stingiz bilan birga ishlashdan voz kechishingiz mumkin. Yoki o'rtog'ingiz turmush quradi va endi siz undan uzoqlashasiz. Qandaydir guruhlar, kollektiv va jamoalardan chiqib ketishingiz mumkin. Odamlar bilan nimanidir tashkillashtirgan bo'lsangiz, ishlarda kechikish yoki to'xtalishlar kuzatiladi.
ijtimoiy tarmoqlardagi guruhlardan chiqishingiz mumkin. Internetda onlayn biznes bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, endi sistemada o'zgarish bo'lishi, yo'nalishning o'zgarishi, qayta tuzilish bo'lishi mumkin va bu ancha vaqtgacha davom etishi mumkin. Balki kutgan pullaringizda yoki natijalarda kechikish kuzatiladi. 18 avgustdan 22 avgustgacha yangi texnologiyalar bilan tanishishingiz, internet yoki programmalar bo'yicha o'qishlarga yozilishingiz mumkin. Bilmayman, balki siz programmist bilan uchrashasiz. 22 avgustda sizning 8 uyingizda kreditlar, qarzlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, davlat tomonidan beriladigan pullar va sevgi munosabatlari sektorida to'lanoy sodir bo'ladi. To'lanoyda doim vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi va oxirgi nuqta qo'yiladi va doim juda his-tuyg'uli kechadi. Demak, bunda ushbu mavzular bo'yicha sizga javob yoki natija keladi. Pul mavzularida vaziyat oydinlashadi. Sizga o'zgalardan pul kelishi mumkin, chunki to'lanoy Yupiter bilan ham birlashadi. Yupiter rizq, ro'z, barakat, omad va baxt planetasi. Umuman Yupiter 1 yilgacha sizga barakasini beradi. Demak, to'lanoy siz uchun yaxshi keladi, omadli keladi. Shuningdek, turmush o'rtog'ingizga yoki hamkorlaringizdan pul kelishi mumkin. Balki endi kreditingizni yopasiz, qarzlaringizdan qutulasiz. Alimentlar, grantlar, soliqlar yoki meros mavzusi tugaydi. Xullas, to'lanoyda vaziyat oydinlashadi. Yaqin sevgi munosabatlari ham bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, psixologiyaga, astrologiya va numerologiyaga qiziqishingiz ortishi mumkin. Chunki 8-chi uy sirlarni bildiradi. Balki psixolog yoki astrologga murojaat qilasiz va ular bilan sirlaringizni baham ko'rasiz. 26 avgustdan 29 avgustgacha muhim moliyaviy kelishuv va shartnomalarni imzolash mumkin. Turmush o'rtog'ingiz bilan pul bilan bog'liq masalalarni birgalikda hal qilishingiz ham mumkin. Oyning oxirida Merkuriy ham endi sizning 4-chi uyingizga kiradi. Bunda yana yashash joy, oila, ota-ona, ko'chmas mulk va ko'chishlar mavzularida xabarlar, hujjatlar va ma'lumotlar bo'ladi. Uy bilan bog'liq hujjatlarni to'g'irlash kerak bo'ladi yoki uyingiz uchun xaridlar qilasiz. Balki boshqa joyga ko'chasiz, balki ko'chmas mulk sotib olasiz yoki oldi sotish shartnomasini imzolaysiz. Ijara shartnomasi bo'lishi ham mumkin. Shuningdek, ota-onangiz mehmonga kelishi mumkin yoki siz ularni ko'rishga borasiz. Balki ular bilan ko'p muloqotda bo'lasiz. Agar siz sayohatda bo'lsangiz, ona vataningizga qaytishingiz ham mumkin. Bilmayman, qisqichbaqa burchlarim, sizda avgust oyida uchrashuvlar, muloqotlar va pul imkoniyatlari ko'p bo'ladi shekilli. Sevimli qisqichbaqalarim, avgust oyi sizga omadli va baxtli kelishini tilayman. Kanalimga obuna bo'lib, kommentariya yozib, aktiv harakatda bo'lsangiz, bu menga motivatsiya beradi va shunda men siz uchun xizmat qilishga harakat qilaman. Ko'rishguncha qisqichbaqa burchlarim.